kun hurmatli kuzatuvchilar, bizda Toshkent, Kazan, Navrizhniy Chili, Nijnekamskiy, Toshkent Moskva yo'nalishlari bo'yicha qonuniy reyslar Toshkent Sobir Rahimov avtovokzalidan to'g'ridan-to'g'ri avtobuslarimiz amalga oshirilmoqda. Toshkent Moskva yo'nalishi bo'yicha haftada 4 kun dushanba, seshanba, payshanba, juma kunlari, Toshkent, Kazan, Nijnekamskiy, Navrizhniy Chili yo'nalishlari bo'yicha esa haftada 3 kun seshanba, juma, shanba kunlari soat 18:00 da siz o'z manzilingizga yetib olishingiz mumkin. Avtobuslarimizda barcha shart-sharoitlar, qulayliklar mavjud bo'lib, ikkita monitor, ikkita kuller, zaryadchi moslamalari, qishin-yozin ishlaydigan konditsionerlar mavjud bo'lib, siz o'z manzilingizga hech qanday xavf-xatarsiz yetib olishingiz mumkin. Bizda bilet narxlari yokida boshqa qiziqtirgan savollar bo'lsa, ekrandagi raqamlarga murojaat qilsangiz bo'ladi va o'z joylaringizni masofadan turib ham band qilsangiz bo'ladi. Bizda WhatsApp, Telegram, Instagram kanallar hammasi ishlab turibdi. Ularga yozsangiz ham sizga javob berishadi. Keyingi efirlarda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling, tanlovda adashmang.